Yozgi ta'til boshlanishi bilan aksariyat ota-onalar farzandlarining maroqli dam olishini ta'minlash maqsadida yozgi oromgohlarga yuborishadi. Bolalarning oromgohlarga xavfsiz yetib borishlari va dam olish mavsumi davomida ularning xavfsizligini ta'minlash maqsadida viloyat ichki ishlar boshqarmasi tomonidan ham xavfsizlik tadbirlari o'tkazilmoqda. Bolalar ishtirokida sodir etilayotgan yo'l transport hodisalarining oldini olish, maktab va maktabgacha yoshdagi bolalarni dam olish oromgohlariga olib boruvchi avtomobil yo'llarida transport vositalari va piyodalarning harakat xavfsizligini ta'minlash, yo'l va ko'cha tarmoqlarining harakatini tartibga soluvchi texnik vositalar bilan jihozlash va ularni holatini yaxshilash borasida yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan ham bir qator ishlar amalga oshirilib kelinmoqda. Buxoro viloyati hududida 15 ta stadionar va 109 ta maktablarda kunduzgi oromgohlar tashkil etilgan bo'lib, ularga olib boruvchi yo'l va ko'cha tarmoqlari, ulardagi sun'iy inshootlar hamda temir yo'l kesishmalarining holati yo'l harakati xavfsizligi xodimlari va aloqador tashkilot xodimlari bilan hamkorlikda ko'rikdan o'tkazildi. Shuningdek, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi mas'ul xodimlari tomonidan bugungi kunda har bir oromgohda profilaktik tushuntirish ishlari olib borilmoqda. Bunda asosiy e'tibor oromgohlarda ishlovchi haydovchilar va tarbiyachilarga alohida profilaktik tushuntirishlar berilib, oromgohdagi dam oluvchi yoshlar bilan turli xildagi yo'l harakati qoidalarini targ'ib qiluvchi mashg'ulotlar ham o'tkazilmoqda. Oromgoh dam oluvchilarga maxsus bukletlar va eslatmalar ham tarqatilmoqda. Bir so'z bilan aytganda, ertamiz kelajaklari bo'lmuş yosh avlodni asrash har birimizning insoniy burchimiz hisoblanadi. Bunda yozgi oromgohlarda bolajonlar uchun zarur sharoitlarni yaratish va xavfsizligini ta'minlash o'ta muhimdir.